Assalomu alaykum, do'stlar, muxlislar, подписчик lar, jentlmenlar. Zo'r havo, ha? Ishdan yaxshimisan? Sog' salomat yuribmisan? Xudoga shukur, zo'r. Nelar olib kelding bizani? Biza bugun tandirchiga keldik. O'zimizni Xiva qurug'imdan bir 5 kilometr yursak tandirchini Qarag'anda ham to'yxonasi bor. To'yxona hamda bir hovli joyimiz chiqdi, ikki etajli, zo'r место da joylashgan. Kvadrati 207 kvadrat metrda joylashgan. Shu to'yxonamizdan chapa yo'l bor. Shu chapa yo'ldan kirib ketamiz. Bir 300-400 metr yursak hovli joyimizga yetib boramiz. Maktabdan, bog'chadan, magazindan hech qanday problema yo'q. Yana yonboshimiz butun magazin. 300 ham yuriydi bu yerda, ha? 300 marshrut yuriydi. Damazmi, avtobusmi, 4000 so'm bilan Dehqon bozordan keladi. Suhrob keldikmi obyektga? Havo, xudo xohlasa, obyektga keldik. Nechanchi ekan bu размер? Bu tandirchidagi uyimiz 205 kvadratda joylashgan, общий yer maydoni. Joyimizning qurilish maydoni asti 147 kvadrat metr. Ko'cha fasadlarini keladigan bo'lsak, ustdan ozgina travertin aytib bersa, чётко ikki etajli joyimiz bo'ladi. Yana chap tomonda gaz o'chiruvchi joylashgan, o'ng tarafda свет o'chiruvchilarimiz joylashgan. Balkonlar yana hech kimnikida ilib qo'yilmagan. Ikkinchi etajini tuzilgan, полный chiqib tursa bo'ladi. Зеленый zona bor ekan, ha? Да, kichkinagina зеленый zonachasi bor. Yana xohlasa ikki mashina sig'adi. Sekatilgan, ha? Sava стежка si bo'lgan. Bir fasadi bo'lmagan. Fasadini qo'ng'ishlar bilan kelishilgan holda essa bo'ladi uni bir Tushunarli. Asa ichi bilan tanishtirib o'tamiz, ha? Tanishtirib o'tsak, Rustam. Ketdik. Bismillahirrohmanirrohim, do'stlar. Hamma nasib qilsin shunday jalada yashab o'tirish. Hov, daloncha bu yer, ha? Bu yeri daloni. Bu laminat to'shalgan, ha? Ava, laminat to'shalgan. Bu yerda Avtomat счетчик lar, har bir xona отдельный. Ava, har bir xonaniki отдельно отдельно. Размер necha ekan bu yerniki? Bu yerni размер ina keladigan bo'lsak, Rustam, 395. Hisob. Tushunarli. Обой lar ham urilgan bu yerda, ha? Ular urilgan, Мощный. Dalaginlar, lampochka lari qistirilgan, потолок i натяжной. Bu yerga bir уголок qo'yib shayton, ha? Ava, bir уголок qo'ysa, buyog'ini трезор qo'yadigan место lar bor yana, montaji bitgan, разведка lari bor. Internet ham o'tgan ekan, ha? Wi-Fi, Ava, GPON. Interneti, Wi-Fi hammasi bor. Так, necha xonalar bor yana bizada? Dalamizdan to'g'riga kiradigan bo'lsak, bu yer спальный zal aytsam bo'ladi. Yoki zal o'xshaydi menimcha, ha? Ava, men потолок larni ham ko'rsating. Натяжной tortilgan bu yer, ha? Hisob. Подсветка lar bilan. Ha? Подсветка lar bilan. Ava. Окопластик da qo'yilgan, registrlar bor ekan. Ava, registrlar qo'yilgan. Aynalar ayna plastik. Bog' tomon qarab turib to'shiydi, ha? Bu xonamiz oynasi bog' tarafga qaragan. Ya do'stlar. Necha ekan buni размер i? Bu yerning размер i 5 390. Bo'ladi. Eshiklarga e'tibor berdimmi? Заказной eshiklar ekan bu yer. Заказной eshikdan qo'yilgan. Ey. Arzon, Qimmat kelar. yana просто eshiklardan emas. Hisob. Bu zali. Dam qildiramiz. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, bu yer emas, кухня. Bu yerda bu joyimizni hamma narsasi ketadi, пустой holatda topshiriladi, sotiladi. Bu yerimizni yana кухня ni потолок i Plita bilan bostirilgan. Plita bilan bostirilgan. Eshiklarimiz taxta eshikdan, zamonaviy. Шпаклёвка dan chiqqan ekan, ha? Шпаклёвка dan chiqqan, oynalarimiz bog' tarafga qarab turibdi bu yerniki. Hisob. Bu yerda yana reyestrlari bor. Ya do'stlar, bog'im yomon emas, katta размер da. Daraxt ekib berishgan bu yerga. Bog'i mo'llar ekan. Tovuq boqib turibdi ya, do'stlar. Apparatlarimiz ham bayna. Эфир, двухконтурный котел. Bu yerimizda Rustana aytishadida yo'q. Birinchi этаж полный 100% теплый пол. Тёплый пол bo'lgan bu yerlar. Bu yer кухня emas. Bu ham taraf bizada санузел o'xshaydi, ha? Ava, кухня dan chiqib o'ng aylansak, санузел imiz. Bu yerimiz yana Alohida отдельный, bo'lgan, душевой. Потолок gacha потолок larimiz натяжной. Issiq sovuq suvlarimiz kelib turibdi. Hisob. Eshiklarimiz taxta eshikdan. Mana. Tayyor. Aristonlarimiz bor. Bu yer tualet o'xshaydi, ha, hojatxonasi. Yonboshidagi xona yana hojatxonasi, bu отдельный, ichida emas. Bu yer ham потолок gacha kafel, потолок натяжной. Tortilgan ekan, ha? Ava, issiq sovuq suvlari kelib turibdi. Hisob. Suvdan muammosi yo'q. Так, keyingi xonamiz bizada Bu yerda zalning yonboshida yana bir zal yoki спальный bu yer, ha? Ava, bu yer спальный. Спальный imiz oynasi yo'l tarafga qaragan. Oynalarimiz plastik akvariumlarimdan. Сетка lar qo'yilgan ekan, ha? Отопление miz Registr. o'tgan, registrlar bor. Bu yer ham shu oddiy фон bo'lgan, ozgina фон bersa. Размер i necha ekan bu yer? Bu yerni размер i 350 ga 5. Hisob bo'ladi. Pollari laminat bo'lgan bu yerni. Taxta eshiklari. Birinchi etajimizda bir dona zal, bir dona dalan, bir спальня si bor. Санузел i bilan hojatxonasi отдельно joylashgan, keyin кухня miz bor. Общий xonasi 4 xona birinchi etajda. Endi ikkinchi etaj bilan tanishtiradigan bo'lsak, Ruslan, ikkinchi etajga chiqaverishda yana ikki dona svetильник imiz bor, Pro degan. Zinalarimiz quyma Beton. Ava. Hisob. Endi do'stlar, xudo xohlasa, yuqori ham chiqdik. O'ng tarafda bizada спальня o'xshaydi. Ava. Yerimiz спальня. Размер i necha ekan bu yerni, bu xonani? Bu yerni размер i, Ruslan, 385. Bu yerni потолок i gipsokarton bo'lgan. Devorlari шпаклёвка dan chiqib turibdi. Bir qator фон bersa bo'ldi, потолок ini шпаклёвка urib. Bu yerda men Laminat. tok qo'yilgan, ha, konditsioner uchun. Konditsioner uchun qo'yilgan. Aynalarimiz yana bu yerniki yo'l tarafga qaragan. Balkon ham bor ekan, ha? Balkon Ochib ekan. chiqargan. Hisob, ya. Ochib qo'yasan, toza havo kirib turaveradigan, do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas ekan. Balkon chiqadigan xonamiz. Kanal do'stlar, davom qildiramiz. Ikkinchi qavatni birinchi xonasi bu. Tushundingmi? Ava. Chiqaverishda, do'stlar, bizada do'rimizda Yo'limizda ikkinchi xonamiz. Ikkinchi xonamiz bu bizada zal bo'ladi. Taxlamen turibdi ekan, складовка hisobida ishlatib turibdilar. To'g'rimi? Ava, bu yerimiz Размер i necha ekan bu yer? Turibdi. Bu yerning размер i 5 390. Bo'ladi. Zalimiz. Yani shunday holatda. Ava, bu yer bitta краска dedim. Bo'ladi. Шпаклёвка фон bersa çok. Keyin xona o'tamiz. Uchinchi xonamiz. Bu yer ham shu. Спальня xona, ha? Ava, bu yerimiz спальня. Uchinchi xonamiz. Bu yerda потолок lari gipsokarton bo'lgan, шпаклёвка urib, фон bersa cho'p bo'ladi. Ya bog'ini ham ko'rsatib o'tamiz ya, do'stlar, ya shunday holatda. Bu bizada uchinchi xonamiz, ha? Ava. Bu санузел i ikkinchi etajniki отдельный. Bu yer ham shu просто suvog'dan chiqib turibdi. Suv trubalari kelgan. Ikki qo'lim tashlagan ekan, ha? Ava. Shunday Bu holatda. yerimiz санузел bilan bu yerni ikkinchi etajni koridori тёплый пол bo'lgan. Bu yer ham qizadi qishni kuni. Oxirgi Keyin xonamiz. Oxirgi xonamizga keladigan bo'lsak, bu Bu ham bir yerimiz спальня, bu yer yoki zal. katta zal ham bo'ladi, спальня ham bo'ladi. Pasti bilan bir o'xshaydi размер lar. Ava, past bilan размер 1. Bu yerni размер ine keladigan bo'lsak, 5 350. Ya do'stlar, yana shunday holatda zalimiz. Yomon emas, шпаклёвка dan chiqqan beri. Ko'rilgan ama bir xil Фон yoki обой berish kerak. Nima deydi? Обой ursa чётко bo'ladi. Eshikda Обой urish qo'yilgan. kerak bu yerda. Eshiklari taxta eshik. Bunda ikkinchi qavatda bizada to'rtta xonasi bor ekan, ha, и bir санузел. Tushundingmi? Ava, to'rt xona санузел i bor. Taqlidan ishlari bor ekan, do'stlar, ko'rib turganingizdek. Ozgina расход. Ava, ozgina bir 50 so'm, 60 so'm sursa, ikkinchi etaj ham tayyor. Yani do'stlar, bir qator tanishtirib ko'rsatib o'tdik. Hovli gap bo'lishi mumkin emas. Почти 80-90% bitgan. Yuqorgi etajda ozgina taxlanadigan ishlari bor ekan, do'stlar. To'g'rimi? Ava, to'g'ri. Dokumentlar taqmagan. Dokument tayyor. Tekshirdingmi? Oladigan odam bo'lsa, bemalol tekshirtirib, notariusning ichida pulini tashlashi mumkin. Gazdan, свет dan, suvdan muammo yo'q ekan. Gaz, свет, suv, bog'cha, maktab, marshrutdan hech nimadan muammo yo'q. Eshikni oldidan keladi marshrut, 300 marshrutimiz yuradi. Dehqon bozordan o'sha ko'chani oldidan o'tadi 300 Damazimiz. 4000 so'm bilan keladi. Turibdi, shuning uchun sotib olib qo'ydi. Avval 600 million deb chiqargan, hozirda arzonlashtirildi. 580 million deb turibdi, yana kelishiladigan yeri bor. Kimadir shu joyimizni aytgan bo'lsa, bemalol ekran ostidagi nomerlarga bog'lanib, Kelishib, savdolashib olarsiz. Savdolashib. Keyingi videoda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar, do'stlar. Пока.